O'zbekistonda 18 yoshga to'lgan har bir fuqaroga 789 ming so'mdan pul to'lanishi haqida ijtimoiy tarmoqlarda xabar tarqaldi. Antifake Telegram kanali bu xabarlar haqiqatga to'g'ri kelmasligini ma'lum qildi. Unga ko'ra, Telegram Messenger'dagi guruhlarda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi nomi ostida ochilgan soxta akkaunt nomidan 18 yoshga to'lgan har bir fuqaroga 789 ming so'mdan bir martalik to'lov to'lanishi aytilgan ma'lumotlar tarqalmoqda. Mazkur xabar yolg'on va haqiqatga mos kelmaydi. Eslatib o'tamiz, aholi o'rtasida yolg'on axborot tarqatganligi uchun javobgarlik mavjud deyiladi munosabatda.